Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Mana men bugun sizlarga nima uchun biz Android platformasini tanlaganimizni tushuntirib o'taman. Chunki dunyodagi 90% operatsion tizimlar Androidda bo'lganligi uchun Android tanladik. iPhone 10%ni egallaydi. Endi biz nimaga iPhone'da tanlamadik? Shu sababi aytdim. Undagi qurilmalar kam, masalan, uchun iPhone'dagi qurilmalar kam bo'lgani uchun tanlaganimiz yo'q. Shuning uchun biz faqat Android'ga kod yozib, Java dasturlash tilida kod yozgandan keyin bitta dasturni yaratib, uni biz Play Market'ga joylaymiz. Ki uni obunachilar ko'rib, yuklab olib ishlatishi mumkin. Xalqimizga, yurtimizga foydasi tegadigan dasturlar yaratamiz. Tashkilotlarga dastur yaratib berishimiz mumkin bo'ladi. Shu yo'nalishida biz o'quv markazi ochdik, Edsoft Akademiyasi degan. Masalan, o'zim shuni nimani ochdim? O'quv markazini o'zimda hozircha uyimda ochdim. Keyin buni sekin-sekin rivojlantirib, birorta ofis qilib, ofisga o'tamiz. Shuni batafsil sizlarga tushuntirib qo'ymoqchi edim. Nima uchun iPhone nihoyatda kam? Chunki undagi o'rnatiladigan dasturlar sal murakkabligi sababli kam hisoblanadi. Xo'sh, biz hozir o'quv kursimizda quyidagi narsalar o'rgatiladi. Masalan, men aytmoqchi bo'lgan narsalar birinchi o'rinda Java dasturlash tilidan 3 oy o'rgatiladi Java dasturlash tilini. Jami 9 oyga bo'ladigan bo'lsak, shuning 3 oy Java dasturlash tilidan, keyingi 3 oyi Androiddan boshlang'ich darslar o'tiladi. Undan keyingi 3 oyda esa Androiddan kuchaytirilgan darslarimiz o'rgatilib, 9 oy davom etadi. 9 oyda siz realni proyektlar bilan ishlaydigan dasturchi bo'lib yetishasiz. Keyin nima qilsak bo'ladi? Nima savollar bo'lishi mumkin? Masalan, siz o'quv kursimizga qatnadik. Qancha o'quv kursimiz deyishingiz mumkin? O'quv kursimiz oyiga 300 ming so'mdan bo'layapti. O'zingiz shu 300 ming so'm to'lovini qilasiz va kelib o'rganib ketaverasiz. Har doimgidek to'lovlarni oldindan qiladi, chunki nima uchun to'lovni oldindan qilish kerak? To'lovni oldindan qilsangiz, men sizga dars o'tishga majbur bo'laman. Keyin sizdan to'lovni qilganligingiz uchun men to'lovni qildim deb kuyib turgan pulingizga sizdan pulni oldindan berganman deb harakat qilasiz shu narsani intilishga. 6 oyda o'sha siz normal kod yozadigan bo'lasiz, chunki Java tili dasturlashtirilgan klasslar, unga faylga yozish, fayldan o'qish, masalan baza danliklari bilan ishlash, har bitta qismi tushuntirib o'tiriladi. Keyin bu qismda Android qismida ham Java dasturlashtirilida kod yozadigan bo'lsak, keyinchalik Kotlinda ham tushuntiraman. Shu Kotlin orqali uning ichiga nima kodlar yoziladi, qanaqa yoziladi, nima uchun u kerak, xudo xolisa hammasini ko'rsatib berib o'taman. Androidda ko'proq shu serverlar bilan ishlash, masalan, socketlar bilan ishlash, keyin ma'lumotlar bazasi bilan ishlash. Ma'lumotlar bazasini ham Androidda ikki xil bor. Birinchisi offline, ikkinchisi onlayn. Birinchisi offline'da o'zini dasturni yaratgan odamni o'zini ichidagi ma'lumotlariga bitta .db degan fayl orqali ma'lumotni qo'shish, o'chirish, yangilash, CRUD deydi inglizchasida. Shu CRUD orqali o'sha narsani amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchisida internetdagi qo'yilgan server orqali ham uni ma'lumotlarimizni qo'shib, ko'paytirib, qo'shib, o'chirib, yangilab boshqa qilishimiz mumkin bo'ladi shu orqali. Gapni qisqasini aytganda, Android bilan shug'ullangan odam hech qachon o'zidan zo'r dasturlar qoldirib o'tib ketadi, xudo xolasa. Men xudo xolasa mana shu vodiyda shu kursimizni ochyapman. Bu kursimizda 1000 ta bo'lami, 1.5 ta bo'lami, shu xudo xolasa bolalarni o'qitamiz. Shu o'zimda o'quvchim bo'lsa bo'ldi, shunaqa shu tarzda. Eng yaxshi narsalar shu narsadan keladi. Xudo xolasa ishlarimiz yurishib ketsa, videolarimiz kachistvolarini yana ham zo'rlaymiz. Bu hozir juda past kachistvoda chiqaryapmiz. Keyin yana qanaqa savol bo'lishi mumkin? Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, o'sha nimaga kommentariyaga yozib